Charchoq bor ekan, Oybek holat aka. yangi hali. Bu bitta shved zo'ri kelib qoldi. 14 million desam bo'ladi aka. Misol deyilyapti ham-da. Bu gap kerak yo'q. Men ham aytyapman. Birovni bog'iga tosh otmayman. Lekin arzon kelgan arzon sotaman aka. Gap bo'lishi mumkin emas. Haqiqatdan. Obunachilar, shved suluvlarni olib kelib qo'yganman, xudo xolasa aka. Оптом narxi 12 milliondan qo'yib qo'ydim. Oybek aka, nima deyapti narxlar aka? Ajoyib Beyda beyda sog'lik. yo'g'idan aka. Zo'rlar ko'ring. Obunachilar, bugungi haqiqat dalavajlar shu sifat sorti yaxshi variantdagi buqalar kelgan aka. 12 million so'mdan mana shu ko'rib turgan mollaringiz оптом savdosiga menimcha ancha arzon. Yemoq ichmog'iga umuman gap bo'lishi mumkin emas. Shuni orasidan любой bittasini shunday sug'urasiz akalar, haqiqiy yaxshi mol chiqaveradi. Hop, ko'ring. Joning sog' bo'lgirdi. Xudo xohlasa, videorolikni oxirigacha ko'rgan odam bir ma'noli mazmunli bir maza qilib videorolik ko'radi. Laykni bosib, bugun aka mol olmaydigan odam ham mol oladigan kun kelaverasiz. Xudo xohlasa, onlayn, offlayn 12 ta viloyatga доставка miz bor kelishilgan holatda. Vodiy bo'ylab бесплатный akalar. Obunachilar, biz Sultonni olib kelib qo'yganman, xudo xohlasa. Videoda o'tkazmasdan oxirigacha ko'rasizlar. Shved so'raganlarga shved, gibrid so'raganlarga gibrid. Hammasidan bor aka, xudo xohlasa bugun. Obunachilar, haqiqatdan mana bunaqa mana shvedga nima deysizlar? Ko'ring. Ha, joning sog' bo'lgirdi. Haqiqiy ideal variantdagi mollar narxiga ham просто besh ketdim Oybek aka. aka, bitta layk bosib tursa, narxini bomba qilib qo'yib beramiz. Xudo xohlasa, aylantirishga shuni bitta korpusini ham, orqa korpusini ham, hamma mollar aka mana shunaqa, xudo xohlasa, ideal variantda. Mana ko'ring. Joning sog' bo'lgirdi. Просто besh ketdim. Ko'ring oxirigacha, maza qilasiz. Laykni bosib ko'rish esdan chiqmasin. Zo'ri. Assalomu alaykum, chorvador aka ukalar hamda mana bunaqa симпатичный buqa so'rayotgan jigarlarim. Bugun videorolikka befarq bo'lmaysiz. Mana buni ko'ring. Haqiqiy o'sha buqa kalladiganlarga, haqiqiy go'zalidan so'ragan aka ukalarga inshaalloh aka siz izlagan variantdagi bo'ybasti 1 metr 95 плюс minusidagi yaxshi buqalar kelgan. Videorolik davomida 30 bosh atrofida mol ko'rsatamiz. Befarq bo'lmasdan oxirigacha ko'rib turasiz. Xudo xohlasa, erta tongdagi съёмка miz bir barakali bo'lsin, bitta duo qilib qo'yishadi, Otabek. Obunachilar, assalomu alaykum. Oybek aka, charchamay. Yo'ldingizmi? Rahmat, Aka, biz yo'ldingizmi? Sultonlarni olib kelib qo'yganman obunachilar. Xudo xohlasa, videoda o'tkazmasdan mol olishni niyat qilgan aka ukalar oxirigacha ko'ringlar. Hop, katta deysizlar, mayda deysizlar, o'rta, hammasidan bor xudo xohlasa aka. 11 milliondan 14 milliongacha novvos qo'yib beraman bugun. Ana bo'lmasa. Bu sovda ha, qanaqasi kerak? Gibrid kerakmi, bunaqa toza shved kerakmi? Hammasidan chiqadi aka ichida. Otabek, Mol ko'ring, mol, gap mol, bo'lishi ovozlar, mumkin emas. aka. Mol ovozlari. Dollarda gaplashadigan bo'lsalar, so'mda qo'yib beraman aka bugun. Xudo Xudo xohlasa. xohlasa o'zimiz Bugun sotishga mol qo'yasiz, xudo xohlasa. Jaydari video bo'ladi aka. Ha, qarang. O'zimizga o'xshagan jaydar akalarga jaydaricha videorolik Bitta bo'ladi. sanoq bo'yicha qo'yib aka. Doim aytaman, mol olib qo'yavering aka, ziyon qilmaysiz. Mol olib qo'yavering, ziyon qilmaysiz. Qaytarib aytaman aka, mol olib qo'yavering, ziyon qilmaysiz. Xudo Ikkita xohlasa. emas, bitta zo'ridan boqaman deganlar. Mana akalar, ko'ring. Birinchisi, voy mashalloh, buqani o'zi ko'rib Ikkinchisi ajratgan odam gibrid. bilyapti. Aka, Qarang. bu 70-80% shved aka. Ikkinchisi. Ketdi uchinchisi 70-80% aka. shved buqalar akalar, voy mashalloh. Mana Uchinchisi. uchinchisi. Voy jonivordi. To'rtinchisi Mana, ketdi to'rtinchisi. qora pantera. Aydavering shularni. Voy jonivorlar. Mana qarab tur. Bu beshinchisi aka. Beshinchisi. Mana shu buqa ham yaxshi buqa ekan, Otabek. Hammasi ham zo'r ekan mana shu yerda. Bor, qo'yilayotgan mollar. Oltinchisi o'tdimi? Voy mashalloh, mana 7, ola, 8. 8. Voy jonivorlar. Mana 9 aka. 9. Haqiqatdagi hammasi O'ninchisi aka. orqasi ham tikka tikka narsalar. Aka, bir пачка. Hali фирменный emas. Mash buzovlar aka. Narx navosi hali 15 million, 14 million degan aka ukalar adashasizlar bugun. Bugun maqsad sotish aka. Keling. Keling, Bunday gapiring. oldi qochish qilmay aka, 13 million 500 ming so'mdan. 13 million 500 ming so'mdan bir joyga olsin, chiroylab kamini qilib beraman aka. 13,5 million so'mdan 13,5 kelishadigan joyi bor. Telefon qilsin, Otabek aka, 10 tasi nechi pul deysin. Xudo xohlasa, chiroylab kamiga o'tib beraman aka. Tanlab olishga deyishadigan bo'lsamdi, mana shu buzovni o'sha 15 million desam bo'ladi. U gap kerak yo'q aka. Olishsa 14 milliondan. Olishsa 13 million 800 dan aka. 14 200 ming 200 ming so'm plusi bor, 1 million so'm minusi bor. Aka, 12 million 500 mingga ham chiqarib beraman buzov. Mana shuni ichidan. Mana shuni ichida aka. Ko'p emas, bitta chiqarib beraman aka obunachilar rosa. Laykni bosib qo'llab-quvvatlab. Omali ekan demang, olib qo'yishadi. Yo, aka aytyapman, chiqarib beraman. Bo'ldi, gap bo'lishi mumkin emas. 12 million 500 ga ham mol chiqaziladi. Chiqazib beraman aka mana shu 10 tani ichidan. Labs labs aka. Bu birinchi partiya, ikkinchi partiyani kirgizamiz aka hozir. Akalar, ikkinchi partiyani hozir biz chaqirib kelamiz. Sekin o'z oyog'i bilan yurib keladi. Layk bosib turasiz ungacha поддержка qilib. Navbatdagi partiyamizga akalar, xudo xolasa ko'ring. Hamma aytyapman, bugun bunday diliga mol olaman deb niyat qilib turgan har qanday inson xudo xolasa bugun molli bo'ladi. Bittadan laykni bosib, maksimalniy do'st birodarlarga jo'natib tursangiz bo'ldi aka. Sizdan shu narsa iltimos qilinadi. Suyagi, pachchasi, sifat sorti yaxshisidan keladigan aka ukalar xudo xolasa erinmasdan videorolikni ko'rib, qarang, oldi oyoqlarini ko'ring. Bu oyoqni polvonligi ham alohida качество siga e'tibor berasiz. Har bir narsaga mehr parvarish ko'rsatib turilsa aka, inshaalloh ko'ngildagiday natija bo'ladi. Mana uni ko'ring. Joning sog' bo'lgurlar. Xudo xolasa Obunachilar bekorga aytmadi, videoda oxirigacha ko'ringlar. Xudo xolasa mana dalani zo'rlari keldi aka. Yosh ko'chat sifatida olaman dedingmi? Bularni ham sanab bo'yicha qo'yib beramiz, oxirigacha ko'ringlar. Narxini xudo xolasa nima desam bo'ladi? 1 million desam aka kattaga tushib bo'ladi. 500 ming so'mdan LB YouTube'ga qo'ygan odamdan ham bozordan ham arzon qilib beraman aka. Bo'ldi. Ha, 500 mingdan arzon bo'lsa layk bosmay qo'yishaveradi. Bo'ldi, tushunarli. Ag'dan baqa shunday haydab o'tkazib qo'yamiz Oybek aka. Bularni. Bo'ldi. Akalar, Ko'ram, ichida bekorga aytmadim-da aka. 70% shved mollar. Haqiqatan shunaqa ekan. 70% shved yaxshi mollar ekan. Andijonlik, Farg'onalik hojigalar ham haqiqatan suyib boqadigan mollar ekan, ko'ring. Oybek aka. Bu birinchisi. Ketdi. Birinchisi akalar, Aka ko'ring. oyoq qo'li uzunligi, kallavash, hamma yo'q qaranglar. Xumajin kallasi yo'q aka, qiyshiq oyog'i yo'q. Men o'zim qo'yadigan narxdan bundan kattasini ham qo'yib beraman, lekin sifat sort degan yeri bor aka. Erta buni maqsad olib boqib baraka topish hamada. Bu Tushunarli. ikkinchisi aka. Ikkinchisi. Mana ketdi shved uchinchisi. Voy jonivorlar, nima qarang. Aka, molni o'zingiz ko'rib maza qiladigan mollar Yerlar ekan. bormidi mana? 4ta, 5-inchisi qo'ng'ir aka. To'rtta, beshinchisi ana shunaka aka, kallasida bitta ikkita qo'tirchasi bor ekan. 100% tuzalib bo'ldi. 6. Oltinchisi. Qora pantera. Aha, 7. Haydaringlar shularni. Ketdi aka. 8. 8 to'rt burchak lekin mana shu ham bor, ko'ring. Ketdi 9 aka. 9 mana shu yerda yaxshisi akalar. 10. 10. Targ'iloq boshlagandan akalar bugun assortiment ko'ng. Ana shved aka 11. 11-inchisi. Mana 12. 12, 13. O, vohalik akalar, доставка bormi deyapsiz. O'ylanmang, доставка 14. 12 ta viloyatga bor. Aloqaga chiqaverasiz, kelishilgan holda qilib beriladi. 15. Va 16. 16-inchisi mana. Aka 16 tasi bir yerga. Eyda beyda yo'q narx xudo xolasa. Hali shuncha katta gapirib 13, 12 million 8, 12 million 500 ming desam ham elni bahosi bo'lib qoladi aka. 12 million 500 ham narx yo'q. Серьезно? Серьезно. Aka 12 million so'mdan olishsin. Bir joyga olishsin 12 million so'mdan. Arzon kelgan arzon sotaman aka. Bo'ybasti-chi? Bo'y basti aka 95 lisi ham bor, 85 lisi ham bor. Misol средний 90 92 aka buzovlar. Средний o'rtacha Средний ha. 90 92. Mana shu buzovlar hammasi 90 92 95. Ichida Rasali o'sarman bu bitta bor aka 85 lisi. Ha, haydan qo'ng'irda bitta qo'ng'ir buzovimiz bor aka kichkintoy. Mana shu. Aka bo'ldi 12 million so'mdan Mana bitta shu buqamiz bor ekan akalar. Hop. 12 million so'mdan olishsin aka. Yengil yetkazib Savdosiga beraman. yana o'tib berasiz, xudo xohlasa. Telefon qilishsa o'tib beraman aka, hammasi bir joyga bo'lsa. Tillab olishga deyishadigan bo'lsa, aka 13 million bachkana gapni keragi yo'q. Hop. Aka 500 ming so'm plusi bor. 1 million so'm minusi bor. 12 million 500 dan tanlab Ha. olishadi. Aka 500 ming plus qo'yyapman, a? 500 ming minus qo'ysam bo'ladi. Shunday. Keragi yo'q. Bo'lsa bo'lsa obunachilaringiz bo'lsin aka. Barakasini Bo'lsin. bersin, ey, 11 joning million sog' so'm qo'yamiz, u chiqarib beraman aka. Akalar, endi mana shu mollarda aka sifat sort holati o'zi ko'rinib turibdi, molni qara. Mana shuni ushlab. Molda faqat charchoq bor ekan, Oybek aka. holat dangali. Bu bitta shved zo'ri kelib qoldi. 14 million desam bo'ladi aka. Misol deyilyapti ham-da. Bu gap kerak yo'q. Men ham aytyapman. Birovni bog'iga toshlatmayman. Lekin arzon kelgan arzon sotaman aka. Gap bo'lishi mumkin emas. Haqiqatdan aka. Bugungi videoroligimiz o'zgacha bo'ldi. Xudo xohlasa qarang, hammasi ovqatga, eng kichiklari ham mana ko'ring, ovqatga aka intilib turibdi jonivorlar. Bitta bularni ko'rsatish emas, mana har qaysisi bo'lsa ham aka ichida Xudo xohlasa baraka topadigan mollar. Ko'ring. Akalar, videorolikka bo'ldi otam, mol tugadi. Bo'ldi, tugadi aka. Xudo xohlasa videorolikka like bosib, maksimalniy do'st birodarlarga jo'natib поддержка qilib turasiz aka. Biz Xudo xohlasa videorolikka yakun yasaymiz, ekran qarshisiga chiqazamiz. Ma'qul kelsa, endi ma'qul keladi. Bundan ortig'ini bilmadim lekin. Aniq ma'qul keladi. Aloqaga chiqib savdosini amalga oshiraverasiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.